Hadis Hadiza, Hadis Hadiza, Kitap alin bizne. Akasin gelmez, cüda inakmez, Hafiz Hafiza, Hafiz Hafiza. Oynap dolmaymız, gülüp oynaymız, Hafiz ve Hafiza. Günler otta roz geçe, zerikmaymız duygunca, Hafiz ve Hafiza. Hafiz Hafiza, Hafiz Hafiza, yangi ilimni o'rganamiz, Islom bilan tanishamiz. Hafizning smart qalami chindan yo'qoldimi? Ikkinchi qism. O'tgan qismda Hafizning smart qalami ishlamay qoldi. Chunki Qobil bilan o'ynayotganida qo'lidan tushirib yuborgandi. Shundan keyin u yangi smart qalam olishni istab qoldi. O'zinikini daraxt ostiga ko'mib, ustoziga yolg'on gapirdi. Qayerda yo'qotganingni eslab ko'r, xo'pmi? Bu yerde yam yok. Belki bir yerdedir. Hayır değil gene. Bu yerde yam yok. Belki... bu yerdedir he. Bu yerde yam yok. Qayerda bo'lish mumkin? Qobil. Ina. Voy, bu yerda yo'q-ku. Hafiza. Menimcha smart qalam bu yerda emas. Hamma joyni qarab chiqdik. To'g'ri, hamma teshiklarni qaradim, lekin hech qayerdan topa olmadim. Juda charchab ketdim. Oy. E'tibor bermang. Bu o'sha bizni Qobil. Oy. Qanday bo'lmasin, uni topishimiz kerak. Chunki oyim o'sha smart qalamni Hafizga sovg'a qilgandilar. Uni topmasak bo'lmaydi. Uni oyim sovg'a qilgandilar. Uni olib kelishim kerak. Hafiz, qayoqqa ketyapsan? Astag'firloh olajim, smart qalamim qayoqqa ketdi? Aniq esimda, uni shu yerga ko'mib qo'ygandim. Qani u? Voy, smart qalamimni chindan ham yo'qotib qo'ydim shekilli. Yo'q. Menimcha u shu yerda edi.
Balki bu yerdir. Yok ki. Qayerga ko'mgandim? Bu yergami? Bu yergami? Yo, bu yergami? Allohim, o'zing kechir. Men dadamni aldadim. Endi smart qalamim chindan ham yo'qolib qoldi. Qilmishimdan afsusdaman. Allohu akbar. Namoz vaqti bo'ldi. Bu halol, bu harom deb yolg'on gapirmang. Allohga nisbatan yolg'on to'qimang. Albatta Allohga nisbatan yolg'on to'qiganlar gunohkordirlar. Nahl surasi 116-oyat. Ha, mana xayriyat tuzatdik. Qani? Alhamdulillah. Xayriyat tuzatdik. Senga katta rahmat, ina. Sen aytmaganingda buni topa olmasdik.